Assalomu alaykum, assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, qadrdonlar. Obunachilar, mana bugun Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, Arzonchilar qishlog'ida Akmalxon do'stimizni xonadonlariga yetib keldik, qo'ralariga. Mana shu hop, 3 partiya qo'ylari bor ekan, sekin shularni обзор ini qilib, ma'lumotini olib boraveramiz. Mehnatimizni qadrlagan holda shu videomizga layk bosib, kommentariyaga qanaqa fikrlaring bo'lsa yozib ketaverasizlar. Bu yoqda Akmalxon akamiz edilar. Odilxon, keling. Akmalxon aka, O'zingiz yaxshimisiz? yaxshimi? Suyumsiz. Kelib oldingiz, Rahmat. charchamay. Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Akmalxon aka, bugungi partiyamizga nechta olib keldingiz? Bugungi partiyagami? Uchta. Uch partiya chiqadi, xudo xohlasa. 3 partiya chiqadi. Uch partiya qo'chqorlardan chiqadi. Faqat qo'chqor chiqadi. Faqat qo'chqor. Yo'q, sog'lig'i yo'q. Faqat qo'chqor. Faqat qo'chqor. Birinchi partiyaga ikki dona zo'ridan, zotga Ikki boqaman dona. deganlarga sarig'idan, toza zotligidan, gayri dumbasidan o'ta zo'r varianti. 2025 da yangi barrasi. Yangi barrasi. Eski qo'chqor emas. Yo'q, yangi barra. Yangi Qo'yadi barrasi. ko'rsatingda. Yuzlari ham aytib turibdi. Mashalloh. Jigar boqsang mana Yuzlarini ham ko'rsating, yuzlarini ikkalovi ham o'ta Yuzlarini qarang. zo'ridan. O'ta tozasidan yaxshi. Quloqlari ham variantlar butun. ekan. Kuchdan kesilgan ekan. Quloqlari ham butun. Ikkalovi ham Qarang, o'ta zo'r obunachlar. narsalar. O'ta dorlardan ekan. Qodirxon, Quloqlarni ham qarang. qo'ylarimiz chars ekan. Iliklarini Ushlab qarang, turibmiz. obunachilar. Qo'ylarimiz chars. Ha, shuni ushlab turibmiz bo'ladi. Ularni kelganiga qancha bo'ldi? Kelganiga 2 kun bo'ldi. 2 kun kun bo'ldi. bo'ldi. Charchag'i Bugungi- chiqqan yo'q. Chiqaradigan qo'ylarimiz hammasi shu bitta odamni qo'yi. Bitta odamni Bo'lib qo'yi. bo'lib ichida yaxshilarni alohida, puli qulaylarni alohida qilib chiqaramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turibsa, oxirida zo'rlari bor. Oxirida zo'rlaridan bor. Zo'rli arzon variantlaridan bor. Bo'ldi, Xudo obunachilar. Aloqaga chiqaramiz. Qo'ylarimiz bor, bir-biridan go'zal variantlaridan. Xudo xohlasa, narxlari ham arzon bo'ladi bu qo'ylarimiz. O'ta yo'lida, xudo xohlasa. Narxlari ham arzon. Chiroyli qilib, Qulay qilib berasiz. narxlarni ham arzon qilib aytamiz, xudo xohlasa. Bunaqa bizdada dollarda emas, bu sariq qo'yib kelibdi-da, ko'ryapmiz, dollarda qo'yishyapti, 300 dollar, 400 dollar qo'yishyapti. Biz O'zbekistondamiz, xudo xohlasa, faqat O'zbekistonda chiqadi bu safar. Vey Akmalxon aka. Dangal, Dangal. o'ylanmasdan. Mikin-chikini yo'q. Yo'q, narxlar bor, o'ta arzonidan. Narxlar arzon bo'lar, obunachilar. Kitoshlarni qarang. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, kanal yangi. Obuna bo'lib, kanalni rivoji uchun. Kanali yangi. Ko'rsa bo'ldi. Kanali yangi. Kanali yangi. Mart obunachilar qo'shilsa, obunachilar o'sha agar O'ylanmasdan, arzisa o'ylanmasdan olishaveradi. Qo'ylar bor, O'ylanmasdan yeb ichishlariga bir haftagacha o'ylanmasdan sinovi bor. Bo'ylari 65 plyusga olishaveradi. Obunachilar agar malol kelmasa mehnatimizni qadrlab like bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb, xo'p, bu joyda xo'p, подписка ni bosib, obuna bo'lib, kanalimizni kuzatib borib, she'rlarga tarqatib tursalaring obunachilar, narx xudo xohlasa yoramiz. Kanalga hali bundan zo'rlari chiqadi. Kanal yangi, kanal rivoji uchun xudo xohlasa arzon qilib chiqaramiz. Xudo xohlasa kanal ko'tarilib ketsa arzon qilib chiqaramiz. Bizda qimmat qo'y bo'lmaydi. Akmalxon aka, siz qimmat qo'yib kelmaysiz. Yo'q, bizda faqat arzoni. Uni qo'ydi-da, ko'rsatdingda, u dumbalarini ko'rsatdingda bu qo'ydi. Jonivor. Ikki dumba. Ikki ayri dumba. Ikkalovi ham, ana dilkillab turgan narsalar. Asosiyda bular hali yosh narsalar. Necha oylik bular? Hujjat narsalar. 3 oylik atrofida. 3 oylik atrofida. 3 oylik, 4 oylik. Biz ham buni tepasida bo'lmaganmiz, anig'ini bilmaymiz. 3 Aytishgan oylik, ekan 4 oylik sizlarga. atrofida. Shunday deb berilgan. Shunday deb berishgan. Aloqaga Uch oylik chiqaramiz atrofida. obunachilar. Oyoqlari Ikki dona. o'ta zo'r. Toza Oyoqlari qo'chqor. ham haqiqatdan O'ta zo'r zo'r. variantdan. Razrezlari ham o'ta kelishgan. Obunachilar, menga ikki dona kerak xolos, faqat zo'ridan bo'lsin degan haligi hoji akalarimiz bor, toshkentlik hoji akalarimiz, sizlarga salom addishi. Sekin aloqaga chiqib Toshkentlik hoji olishaveramiz. akalarimizda, hoji akalarimizga. Xudo xohlasa bor, o'ta zo'rlaridan. Qo'ydi bor, o'ta go'zallaridan. Ey, Narxi ham xudo xohlasa biz o'ta arzon bo'ladi. Biz hoji aka, hoji aka deyapmiz. Ey, Akmalxon hoji aka, narxni bomba qilasin bugun. Narxi o'ta arzon bo'ladi. O'ta arzon bo'ladi. Sen videoni cho'zmasdan qo'lni bering, narxini kelishaylik buni. Necha puldan qilib berasiz Bundan keyingi obunachilarga? partiyalarimiz ham bor. Bor, bor, to'g'ri. Video cho'zilib ketmasin. Necha pul qilib berasiz? Narxlarni o'ta arzon. Necha pul? Ikkovini 3,5 ni olishaversin. Ey, Akmalxon aka. Dangal, dangal. 34 aka. 33 ta. Yana indamay tursam yana tushasiz. Yo'q, endi indamasak, endi indamay tursam tushaver ekanda, Bek indamay Manor aka. turaverasizmi? Bek Manor aka, So'rang, nechi puldan berasiz? Tortishmaylik. Hali qo'ylarimiz ko'p. Partiyalarimiz bugunga 3 partiya zo'ridan. 3 partiya zo'rdan. Obunachilarimiz yana ko'rmay qolishi mumkin-da, vaqt cho'zilib ketyapti deb. Nechi pul? Nechi 3 puldan berasiz? Beradiganingizni obuna tomon, obunachilar tomon borib so'ravering siz. Bo'l, tamom. 3 million 200 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasi. Yo'q. Voy, Akmal. Kelmay qoladi. Akmalxon aka, video syomkamiz cho'zilib ketyapti. Dangal-dangal gapiringiz. Undoqdan to'g'ri kelmay qoladi, Qodirxon. Voy. Dangal unaqa Voy. ko'pit beralimmi? Akmalxon aka, ko'pit bergan obunachilarga. 3 million 300 ming Kanal so'mdan yangi, bo'lsa kanal ketaveradi. yangi, kanal rivoj. Qodirxon 3 million Toshkent. 200 ming so'mdan boshqa gap sig'maydi Akmalxon aka. Yo'q, 3 million 300 ming so'mdan bo'lsa ketaveradi. Voy, Akmalxon aka, odamni qiynamang. Qodirxon, buni dastavkasi ham bor-da bizga. Dastavkasi bor. Bu Dastavkasini qilib o'zi berasiz Akmalxon qarangda, aka. kichkina narsa. Ko'p qo'ysak narx ko'tarilib ketadi-da buni. Chunki ozginadan mehnatga yarasha Va qo'shib oldi sizniki. bizga. Ko'targan narxda oladi obunachilar. Siz qo'yadigan Bo'ldi. narx pul sanab qo'yib qo'yasiz Akmalxon aka. To'g'ri, sizdan pul sanab bergansiz, lekin unaqadan 3 million 200 ming Bo'ldi. so'mdan Bitta Toshkentgacha gapiraman. dastavkasi. Men eshitdim, bitta gapiraman. Sizniki emas, meniki emas. 3 million 250 ming so'mdan bir joyga olaman deganga ketdi. 3 million 250 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasi. Toshkentgacha. 3 million 250 Toshkentgacha. 6 million 500 ming so'm bo'ladi. 6 million 500 ming so'm bo'ladi. Xayri bormi, yo'qmi? Telefon qilsa o'tib beraman. Telefon qilsa o'tib beradigan joyi ham bor. O'tib beradigan joyi ham bor. Bor aka, obunachilar, mana aloqaga chiqamiz. Xo'p, obunachilar, bularning ma'lumotlarini bo'ldik, shoshilamiz. Nomerlarimizni ekranda qoldiramiz a. Nomerlar hali bundan keyin qo'ylarimiz bor. Bundan keyin ham Ikkinchi partiyaga qo'ylarimiz bor. bor-u, Shokolad rangidan zo'ridan bor. Laykni bosib tursa bo'lishdi. Hisob. Tamom obunachilar, Ikkinchi aloqaga partiyaga chiqamiz. ko'rsatamiz. Ikkinchi partiya, uchinchi partiya zo'rlari bor. Zo'rlari. Qo'y qila yuraman deganlarga. Tamom obunachilar, aloqaga chiqib shoshilamiz. Qani Akmalxon aka, ketdik ikkinchi partiyamizga. Mana obunachilar, ikkinchi partiyamizga ikki dona qo'chqordan bo'lsin degan akaxonlarimiz uchun o'ta zo'rlardan keldi. Akmalxon aka, Bular ham qo'chqor. Bular ham qo'chqor. Bular ham qo'chqor, ha. Ikkalovi ham qo'chqor. Lekin nargilardan dadil. Nargilardan dadil, to'g'ri. Ha, yoshlari ham 5 oylik atrofida. 5 oylik. Yeb ichishlarga qancha garantiya Yeb-ichishlarga beramiz? bir haftagacha o'ylanmasdan sinovi bor. Yo'talsa, yemasa, ichmasa qaytib berishaveradi. Xudo xohlasa qo'ylar o'ta zo'r. Ikkovi ham qo'chqor. Yuzlari ham o'ta tiniq variantdan, kashtan variantdan boqaman degan hoji akalarimizga o'ta zo'rlaridan xudo xohlasa qo'ylarni ko'rsatingda, dumbadan Mana obunachilar. dumbadan. Ikka dumbasidan quloq boshlari go'zaldan kerak degan akaxonlarimiz uchun aloqaga chiqaveramiz, shoshilamiz. Kanalga obuna bo'lib, laykni bosib, otangga rahmat deb tursalaring, narxni вообще bomba qilib beradilar. Mana qo'chqorni ko'rsating. O'ta zo'r variant. Mana obunachilar, Agar ketboshlarini qo'llari qarang. tikka. Hozir bu tiralib turganiga shunaqa Razrezlari turibdi. ham o'ta kelishgan. Ayri dumbasidan kerak, baquvvatidan kerak degan akaxonlarimiz uchun kashtan. Yaltillashni qarang buni. Simjun deydimi? Simjumidan. Simjumidan. Yuzlari ham o'ta qarang. tiniq. Quloqlari mana shu yerda sal kesilgan ekan. Bunisi butun. Bunisi butun, Jonivorlar. mashalloh. Jigar. O'ta zo'r variantidan. Boqsang, mondaqasidan boqqinda jigar. Buni ham qarang. O'ta zo'ridan. Aloqaga chiqamiz, Yurishlarini qarang buni. shoshilamiz obunachilar. Akmalxon aka, bular yeb ichishiga garantiyasini berdingiz. Yosh oyliklarni aytdingiz. Bo'yi qanaqa bo'yi? Bo'yi 75 emas, 65 plyus oshadi. 65 plyusga olishaveradi. 65 dan oshiq lekin. 75 deb aytibman. Uzr so'raymiz. 65 plyusga oshaveradi. Nargilardan tik lekin, ha? Shoshilamiz obunachilar. Log'oshlarini ham qarang, ketvoshlari. Liglari baquvvatdan. Arzonidan-da. Bular qachon keladi Akmalxon aka? Shu nargilar bilan bir kunda. Bir xil keladi-ya. Kechaga chiqaring Sherigida o'sha bo'lib-bo'lib chiqaryapmiz. Bir xil bir xil qilib, xillab-xillab o'sha zo'ridan boqaman deganlarga-da u. Zo'ridan boqaman, qo'y qilib olib yuraman degan hoji akalarimizga o'ta zo'rlaridan. Bo'ldi, tamom. Tashkillik akalarimiz bosamiz gazga, aloqaga chiqaramiz, narxni bomba qilib beradi. Xo'p, buni narxichi, hamma gap narxida Akmalxon aka. Narxi ham arzon. Narxi ham arzon, qo'lni beringchi. 3,5 emas. 34 dan ketaveradi. 34 dan dastlabkasi. Dastavkami? Toshkentgacha o'ylanmasdan. Voy Akmalxon aka. Oyog'i ham bor, kelishilgan holda. Voy Akmalxon aka. O'zingiz nimadir bilmay qoldingiz-a nima deganingizda. Ozgina qimmat aytib qo'ydingiz-a. Xayri ham bor. Obunachilarga xayrini qilib bermasangiz ham bo'lmaydi. Tushasiz obunachilarga Akmalxon aka. Necha pulda o'tib berasiz shu ikkovsiga? 50 mingdan. 50 mingdan? Ha, Voy. 100 ming. Bizni kanalimizda shu vaqtgacha 50 ming, 100 ming qilmagan, sal ko'proq o'tasiz, Akmalxon aka. 33 ta ikkovi bir joyga ketdi mana. 33 dan emas, 32 dan Toshkentgacha dastlabkasi. Akmalxon aka. 32 danmi? 32 da bundan keyingi partiyalarimiz ham bor, Akmalxon aka. Bundan keyingi Videoni cho'zmaylik. Yengil-yengil qilib chiqaraman, og'izda baraka. 32 dan vodiy bo'ylab dastlabki. Vodiy bo'ylab. Ba baraka, obunachilar barakasini bersin, aloqaga chiqamiz, shoshilamiz. Go'zaldan kerak deganlarga. Shoshilamiz, 32 dan obunachilar. vodiy bo'ylab dastlabki. 3 200 ming so'mdan ketdi mana. Undan buyog'iga kelishilgan holda. Undan buyog'i kelishilgan holda ketdik mana 3-partiyamizga, obunachilar. So'nggi partiyaga bir qo'ra qo'chqordan boqaman degan hojagalarimizga 7 dona bir qo'ra, hammasi bir joyda turgan 2025 yangi barralaridan. Asosiysi hammasi qo'chqor jonivorlardir. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bir qo'ra boqaman, kashtandan boqaman, qo'chqordan boqaman deganlarga 7 dona. Qo'ylarni ko'rsating. Bularning ichida eski qo'chqor yo'q, eski qo'y yo'q. Yebichlarini ham ko'rsating. Yeb ichishlari isboti bilan. Qo'y kallasini yerga yegib olibdi. Lekin nima yaxshi yemaydi deganlarga Mashalloh, mana qarang. Ko'tarmay ovqat yeyotgan joylari. Obunachilar, aybi nuqsoni yo'q, yeb ichishiga bularga ham bir hafta Qo'ylar olishadi-yu, uylariga borganda yana bir haftagacha sinab olishadi. Bir hafta sinab olishaveradi. Oho desa qaytarib kelishaveradi, qo'y. Almashtirib beraveramiz. Gap yo'q, Akmalxon do'stim. Narx bomba bo'ladi. Bu safar parvoz diyorasimi ya terakt yumalatasizmi? Hech qaysini qilmaymiz. Narxi bor-u, shunday tushiramiz. Qo'ldan deb turib, shunday tashlaysiz, narxi shunday tushadi. Tushib ketadi. Tushib ketadi. Gap yo'q, obunachilar. Yeb ichishlari udar. Mashalloh degan joyi. Bo'ylari 75 lira degani qo'pman. Bo'ylari 65 plyusga olishaveradi. 65 plyusga ketaveradi. Yosh oyliklari 4-5 oylik atrofida. 4-5 oylik atrofida yosh oyliklari, obunachilar, aloqaga chiqaveramiz, shoshilamiz. Xo'p. Ana obunachilar. Ko'ryapsizlarmi? 25 ta mo barralarni qarang, yuzboshlarni qarang. Yuzlaridan. Asosiysi quloq boshlari ham butun. Bitta ikkita. Yaxshi vajak, Akmalxon aka. O'zlarimiz zo'rdan. Pushka yomoni kelmaydi-yu, bilasiz. Xudo xohlasa zo'rlaridan. Akmalxon aka, Havasga boqaman deganlaridan. Hamma ma'lumotni aytdingiz. Hamma ish narxida. Obunachilar narxi qiziqyapti bunga. Narxini aytaylik. Narxini. Videoni cho'zmasdan obunachilar borib bitta like bosib, mana shu kanal yangi. Kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib, like bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb turishsami, narxi ham arzon bo'ladi. Narxi 3 300 ming so'mdan. Dastlabkilar Toshkentgacha ketaveradi. 3 300 ming so'mdan dastlabkicha ketaveradi. So'nggi partiyaga arzonidan. Bundan oldingi partiyani qanaqa qo'ydingiz? O'zingiz gapiringchi. Bundan oldingilar lekin katta edi. To'g'ri. Bizda son ko'p. Akmalxon aka. Xayri bor bizda. Unaqa gapni gapirmaysiz. Xayri bor sizda. Dangal-dangal gapirasiz, obunachilarga dangal-dangal tushasiz, sanding. Kanal yangi. Yana kanalni ko'rmay chiqib ketib qolishmasin. Bunaqa qo'ylarni ko'ryapsiz, qimmatdan chiqaryapsiz. Siz boshqalar emassiz, birov emassiz, to'g'rimi? Kanalimiz yangi. Narxni bomba qilasiz. 100 mingdan o'taman kanal. Dangal-dangal tushasiz, ey Akmalxon aka. Ey, soni ko'p, 7 donaga 700 ming tushdim hozir bir tushganda. 7 dona. Va Akmalxon aka, obunachilarimiz talabini ogohlab tushasiz, Akmalxon aka. 31dan. 31dan 3 100 000 so'mdan dastlabki Toshkentgacha. Sizniki ham emas, meniki ham emas. 3 million so'mdan Toshkentgacha dastlabkasini qilib berasiz. 3 million so'mdan. 3 million so'mdanmi? Joni sog'. Bor baraka, obunachilar, aloqaga chiqamiz, shoshilamiz obunachilar. Soni 7 dona ya. 7 dona agar bari 4 tasini olaman deganga ham ketaveradi. 5 tami, 4 tami, agar bitta ikkita olaman deganga lekin qo'shilib qoladi. Qo'shilib qoladi. Qo'shilib qoladi. Endi hammasini bir joyga olsa bizga yaxshi. Bir qo'ra. Xudo xohlasa maza qilib boqishadi. 3 million so'mdan Toshkentgacha dastlab keladilar. Toshkentgacha dastlab 5 ta olsa ham shunaqa narxdan ketaveradi. Lekin bitta ikkita olsa mana obunachilar, hoji akalar, hoji akalar shunga like bosib, otangga rahmat deb kanalga obuna bo'lmaganlar hali aytolmaylik, kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan zo'rlari ham chiqadi, xudo xohlasa obunachilar. Bor-u, qo'ylar hali endi kelyapti, barra sezon. Barralarni zo'rlardan olib kelamiz. Dilkillab turganlardan olib kelamiz. O'ta zo'rlardan keladi. Shu kanalga obuna bo'lib tursa bo'ldi. Like bosib. Tamom obunachilar, hoji akalar like bosib, bizni duo qilib tursalaring, bundan ham zo'rlar chiqadi, xudo xohlasa. Shoshilamiz. Soni 7 dona. Telefon nomerlarimizni aytib o'tib ketamizmi, ekranda qoldiramizmi? Telefon nomerlar ekranda qoldiramiz. Aloqaga chiqamiz obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lishni unutmang.